Minora-i Kalon. Buxoroning boqiy ramzi. Buxoro shahrining yuragi hisoblangan Poyi Kalon majmuasida qad rostlagan Minora-i Kalon yoki Katta minora nafaqat O'zbekiston, balki butun islom olami me'morchiligining noyob durdonasidir. 1127-yilda Qoraqonli hukmdor Arslonxon Muhammad buyrug'i bilan barpo etilgan bu mahobatli inshoot qariyb 900 yildan buyon o'zining asl holatini saqlab kelmoqda. Me'moriy mo'jiza va usta baqoning siri. Minoraning balandligi 47,5 metr bo'lib, uning poydevori yer ostiga 10 metr chuqurlikkacha kirib borgan. Rivoyatlarga ko'ra, bosh me'mor usta baqo poydevorni quyib bo'lgach, to'satdan g'oyib bo'lgan. U poydevorning to'liq qotishi va zilzilalarga chidamli bo'lishi uchun bir necha yil kutish kerakligini bilgan. Faqat poydevor toshdek mustahkam bo'lganidagina qaytib kelgan. Qurilishni davom ettirgan. Qurilish qochishmasiga pishiqlik berish uchun tuxum o'qi va tuya suti qo'shilgani aytiladi. Bu esa binoning asrlar davomida yemirmasligiga ta'minlagan. Chingizxonni hayratga solgan mahobat. 1220-yil Mo'g'ullar Buxoroni bosib olib, deyarli barcha binolarni vayron qilganlarida faqat Minora-i Kalon omon qolgan. Afsonaga ko'ra, Chingizxon minora poyida turib tepaga qaraganida boshidagi dubulg'asi orqaga tushib ketgan. Dubulg'asini olish uchun egilgan hukmdor: "Men hech qachon hech kimga bosh egmagan edim, ammo bu binoning ulug'vorligi meni ta'zim qilishga majbur etdi", deb uni buzmaslikni buyurgan. Ko'p qirrali vazifalar. Azon, mayoq va jazo. Minora tarix davomida turli maqsadlarda xizmat qilgan. Diniy, harbiy, navigatsiya va siyosiy. Diniyga uning tepasidan turib azon aytilgan. Harbiy, shahar mudofaasida kuzatuv minorasi vazifasini o'tagan. Navigatsiya, kechalari tepasida olov yoqilib, sahrodagi karvonlar uchun mayoq bo'lib xizmat qilgan. Siyosiy, afsuski amirlik davrida og'ir jinoyatchilar tepadan tashlab jazolangani uchun o'lim minorasi nomi ham olgan. Betakror bezaklar. Minora tanasi 12 xil turli geometrik naqshli g'ishtin belbog'lar bilan bezatilgan bo'lib, ularning hech biri bir-birini takrorlamaydi. Ichkaridagi 104 aylanma pilagoya orqali eng yuqoriga chiqish mumkin. Bugungi kunda UNESCO merosi ro'yxatiga kiritilgan ushbu obida o'zining muhtasham qiyofasi bilan butun dunyo sayyohlarini hayratga solib kelmoqda.